Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'jandda falokat bo'ldi. O'zbekiston fuqarosi ham tan jarohat oldi. Bugun shu haqda batafsil ma'lumot beramiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'jandda havo shari quladi. O'zbekiston fuqarosi jarohat oldi. Hodisa oqibatida 46 yoshli O'zbekiston fuqarosi ham jarohat olgan. Tojikistonning Xo'jand shahrida kuchli shamol oqibatida havo shari boshqaruvni yo'qotib, bir nechta uylar tomiga quladi. Oqibatda 3 kishi jarohatlangan. Ma'lum qilinishicha, havo shari xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan O'zbekistondan olib borilgan. Hodisa oqibatida 46 yoshli O'zbekiston fuqarosi ham jarohat olgan. Hozirda jarohatlanganlar shifoxonaga yotqizilgan. Holat bo'yicha tekshiruv olib borilmoqda. Manba: darakchi.uz sayti.